Qizlar bilan bolalar bir-biri bilan tanishishga harakat qilganda, qizlarda shunaqa tushuncha bor ekan, bir marta taklif qilsa, отказ olsa bo'ldi, shu bilan yo'q bo'lib qolar ekan. iPhone 3 singari xuddi yer yuzida umuman bo'lmagan, tushunasizmi? Lekin bolalarda unaqa emas. Bolalar 25 marta harakat qilib ko'radi. Ana shunda ham o'xshamasa, o'ziga yana 50 ta imkoniyat beradi. O'xsham, xullas, tugamaydi imkoniyatlar. Meni bitta oshnam xuddi shunaqa logika bilan birinchi sinfdan beri bitta qizni yaxshi ko'radi. Uchinchi sinfdan keyin hali qiz ayasi unaqa ko'p yaxshi ko'rmay qo'ygan. Xudoni bergan kuni oshnam bitta harakat qilib ko'raveradi. Lekin mana qizlarda shunaqa narsa bor ekanda miyasida, qaranglar, mana hamma qiz, mana ba'zilarga kal yoqadi, ba'zilarga sochi ko'p, ba'zilarga накачанный пресс i bor bolalar, ba'zilarga oq, ba'zilarga qora. Lekin hammasi bir ovozdan pakana bolalarga "Toshingni ter" deydi ekan. И mana o'zi haligi qiz 5 litrli баклажка dan jindek balandroq, lekin oshnamga yoqmayapti. O'zi 1,50 ga ham chiqmaydi bo'yi. Lekin haligi oshnam haligi qizga yoqay, bo'yim o'ssin deb turib, bir yilda 1 tonna sabzi yeyapti, ishonasizlarmi? Kechqurun o'zini turnikka baylab qo'yib uxlagan odam ko'rganmisizlar? Ana shunaqa qilyapti. Yo'q, o'sa olmayapti. Ishonasizlar, farosat o'syapti. Narx-navolar o'syapti, dollar o'syapti. Oshnami bo'yi bilan oyliklar umuman o'smayapti.